Uzoq o'tmishga borib taqaladigan arxeologik yodgorliklari, nomoddiy va madaniy merosi, boy tarixi bilan qolaversa mahalliy aholining madaniyati, an'analari, turmush tarzi o'ziga xos salohiyati ila mahalliy va xorijiy sayyohlarni jalb qilib kelayotgan Boysun tumani turizm tumani deya e'tirof etilgani barchamizga ma'lum. Hududdagi qishloqlarda esa ziyorat, eko, tibbiyot, agro kabi ko'plab sayyohlik turlarini rivojlantirish uchun qulay imkoniyat va muhit mavjud. Shu sababli ham sayohat qilishni yoqtiruvchi insonlar uchun qulayliklar yaratish, bu yo'nalishda xizmatlar va infratuzilmalarni yanada rivojlantirish maqsadida tumandagi 7 ta mahallaga turizm mahallasi maqomi berildi. Men hozir balandligi 250 metr bo'lgan ikkita qoya orasida turibman. Bu manzil xo'jamayxona hisoblanadi va mana shu ikkita dara orasidagi masofa yana 100 metrni tashkil etadi. O'z navbatda bu yerda quyosh chiqishi ham farq qilar ekan. Ertalab quyosh o'rtacha 5:20 da chiqsa, bu yerda esa quyosh 7:20 da chiqadi va botish ham 2 soatga farq qiladi. Hozir soatimiz millari 17:00 ni ko'rsatib turibdi va bu yerda quyosh ko'rmayapmiz. Atrofda ayin shaboda esyapti, insonga o'zgacha huzur bag'ishlaydigan. Aynan mana shu xo'jamayxona massivi Temir darvoza mahallasida joylashgan. Bu yerda mahalliy sayyohlar, chet ellik sayyohlar qadamlari hech ham uzilmaydi, kundan kunga oshib boryapti. Desak adashmaymiz va eng ko'p tashrif buyuruvchi massiv hisoblanganligi sababli ham Temir darvoza mahallasi aynan turizm mahallasiga aylantirildi. Ko'rsatuvimiz davomida bu yerda qanaqa infratuzilmalar yaratilishi sayyohlar uchun yoki mahalliy aholi uchun qanaqa sharoit va imkoniyatlar yaratilishi haqida batafsil bilib olishingiz mumkin. Yettita mahallamizda shart sharoitlar yaratish maqsadida infratuzilma obyektlarini yaxshilash yo'lga qo'yilgan bo'lib, 28 kilometr elektr tarmoqlari, internet tarmoqlari yaratib berildi. Endi bu yerga tashrif buyurgan sayyohlar internet xizmatidan foydalanishda umuman qiyinchiliklarga duch kelmaydi. Oldinlari kelganda internet ishlamasdi, shunaqa holatlar kuzatilardi. 40 kilometr optik tolali internet tarmog'i tortilib, yettita mahalla bo'yicha hozir kelayotgan xorijiy va mahalliy sayyohlarning hech qanaqa internet tarmog'i bo'yicha muammoga duch kelmaydi. Biz turizm mahallasiga aylantirilgan hududda turibmiz. Aynan ushbu hududda nimalar rejalashtirilmoqda? Hududda tog' yonbog'larda turistlarni jalb qilish maqsadida qorovullar, o'tovlar joylashtirish ishlari amalga oshirib boshlab yuborilgan. Yil yakuniga qadar bunaqa o'tovlardan 20 dan ziyodlari qurilishi rejalashtirilgan. O'z navbatida tog'li hudud, tosh ko'chishi yoki tabiiy ofatlar ham bo'lishi mumkin. Aynan o'tov uylarni qurilayotganda bu talablarga qanchalik amal qilinyapti? Sel kelishi, tog' ko'chishlari ko'plab tog'li hududlarda yuz berganligi sababli bizlar o'tov uylarni xavfsiz, to'siqlarga duch kelmaydigan hududlarga joylashtirib tirchi qilyapti. Boysun tumanini Bebishirin mahallasida zamon talablariga javob beradigan ham milliylikni mujassamlashtirilgan hunarmandchilik markazi tashkil etish ko'zda tutilgan. Har bir turist kelganda milliyligimizga qiziqadi. Albatta, Boysun milliy qadriyatlarini o'zida aks etgan hunarmandlik namunalari azal-azaldan turistlarning e'tiborini tortib kelganda, mana shu hunarmandlar uchun qanaqa turizm maskanlarida sharoitlar yaratilishi kutilmoqda. Mahsulotlarimiz sotish uchun har bitta tanlab olingan mahallada milliy qadriyatlarga moslashtirilgan mahsulotlar sotish rastalari tashkil etilgan. Serjilo ushbu go'shaga kelgan sayyohlar paleolit davriga oid teshiktosh, Amur Temur, Machay g'orlarida bo'lish orqali insoniyat tarixiga doir qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lyaptilar. Shuningdek, mavjud ko'plab shifobaxsh buloqlar ham hududga ilk bor tashrif buyurgan insonni qayta tashrif buyurishi uchun xizmat qilmoqda. Xo'jamayxonada ziyorat joyi. Bu ziyorat joyi qadimdan 13. asrdan beri shu yerda ziyoratchi bo'lib kelyapti. Mana oradan 800 yil, 900 yil o'tgan. Xo'jamayxon ota vaqti zamonida kelib, Kamarga yashab o'tgan. Keyin bu yerlar ochilib, mana bunday yo'llar tushib, qatnovlar bo'lgandan keyin bunga qanchadan qancha turistlar keladi. Qoraqalpoq, Xorazm, bu Qirg'iziston, Qozog'iston bu territoriyalardan kelayotgan turistlar soni bir nechta. Kelib ko'rib hayratda qolishadi. Suvlari juda shifobaxsh suv. Turistlarni juda jalb qiladigan joyda bu. Salqinlik tomonidan ham. Bu ob-havosi toza. Bu hamma sharoitlar bo'lgandan keyin shu sharoitga qarab turist keladi. Endi xudo xohlasa mana bu yerdan katta ko'prik qurilyapti. Suvni tortib kelsa
Bu yerde keyin turistler judayam ko'p bo'ladi. 2000 ming, 3000 lab kelgan bo'lsa, kelgusil 5000, 6000, 10000 bo'lishi mumkin. Millionlab sayyoh kelishi mumkin. Chunki bizning bu tog'larimizning, bu mana bu Teshiktosh g'ori bor yuqoriroqda, bularni ko'rishni orzu qiladigan davlatlar juda ko'p. Maftunkor tabiat qo'ynidan sizib chiqayotgan Xo'jamayxona blog'i azaldan mahalliy aholi o'rtasida mashhur. Shifobaxsh blog sifatida e'tirof etilayotgan ushbu ob-hayot, uning atrofidagi betakror manzara, baland va purvuqor qoyalar, kishini hayratga soluvchi dara bugun xorijiy sayyohlarni ham o'ziga jalb etayotgani sir emas. Qizig'i blog suvi fasllarga moslashish xususiyatiga ega, ya'ni yozda muzdek, qishda esa iliq. Qo'limdagi ushbu chiroq 1917-yilda bolalarning maktabda ta'lim olish asqotgan. Nega endi kunduz kuni aynan mana shunaqa chiroqlardan foydalanishgan degan savol tug'ilishi mumkin. Chunki maktab 950 yillik tarixga ega bo'lgan chinor kavagida joylashgan. Bugun ushbu chinor davlat muhofazasiga olingan holatda muzeyga aylantirilgan. Hududda bunaqangi chinorlar soni esa 2 tana tashkil etadi. Sayrob mahallasida ushbu chinor joylashganligi uchun ham mahallada sayyohlar oqimi kundan kunga ko'payib bormoqda. Shu sababli ham Sayrob mahallasi bugun turizm mahallasiga aylantirildi. Yana bir e'tiborli jihati mazkur chinorlar ostida asrlar davomida jilvalanib oqib turgan buloq va undagi qora tusli baliqlar boshqa joylarda uchramaydi. Boysunliklar ushbu azim chinorlar ostida ulug' shoir va davlat arbobi Bobur dam olib o'tganligini faxrlanib gapirishadi. Qadim chinorning balandligi 26 metrni, shoxshabbalari diametri 21 metrni tashkil qiladi. E'tiborlisi, chinor bobo salkam 100 yoshda, ammo hamon gurkirab, insonlarga soya salqin berib turibdi. Daraxtning atrofiga yoshligimizda 60-chi yillar o'ynab yurardik. Bizlar yoshgina bola edik, bobolarimiz shu yerga bizlar o'qigan deb aytardilar. O'sha vaqtlarga biz 70 yildan oshdi. Hozir ham shu xalqimizga, elimizga xizmat qilib turibdi o'sha chinor. Xalqimiz ham kelib shu yerga tomosha qiladi, sayyohlar keladi. Bu daraxtga hayratlanadi, qiziqadi. Quvonadi bu daraxtga. Haqiqatan shunday daraxtlar O'zbekistonga o'sar ekan deb. Mana shu chet ellardan sayyohlar keladi. Italiya, Fransiya va boshqa davlatlardan ham shu yerga suhbatlashganmiz. Malayziyadan mehmonlar keladi. Sohani rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor boysunlik tadbirkorlarda ham hududda zamonaviy turizm obyektlarini barpo etishga qiziqish uyg'otdi. Jumladan tumandagi Firuzbek asl chorvasi, fermer xo'jaligi Boysun tog' yonbag'rlaridagi Xo'ja Qo'chqorota ziyoratgohi atrofida 150 gektarga yaqin maydonga turizm zonasi barpo etmoqda. Hozirgacha ushbu zonada agro, eko va ziyorat turizm shaydolari uchun zamonaviy mehmon uylari, o'tovlar kabi ko'plab qulayliklar yaratilgan. Hududda bo'lgan insonda asrlar qari dan so'zlovchi, sir sinoatli manzillarni o'z ko'zi bilan ko'rish, ziyorat qilish ishtiyoqi bo'ladi. Bugun Boysun tumanida 10 ga yaqin ziyorat turizm manzillari bor va har yili bu yerga keluvchi sayyohlar soni ortib bormoqda. Turizmni rivojlantirish, sayyohlar oqimini ko'paytirishda xizmat ko'rsatish turlari muhim o'rin tutadi. Bu borada tumanda mehmonxona, oilaviy mehmon uylari, hostellar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Darvoqa har bir hududga kelgan sayyoh borki, u yerning bozorini ko'radi. Chunki ehtiyoj uchun zarur bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari ham, ularni qiziqtiruvchi milliy hunarmandchilik namunalari ham aynan savdo majmualarida bo'ladi. Shu boisdan ham hududdagi savdo komplekslari bugun nafaqat mahalliy, balki xorijliklar bilan ham mavjud. This market, beautiful market. Very clean. Bu ajoyib bozor. Hamma narsalar alohida, rastalarda tartibli joylashgan. Toza va ozoda. Bu esa xaridorni xursand qiladi. Oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilish uchun kirgandim. Ko'rib turganingizdek, hali endi qovun oldim. Narxlar ham qulay va arzon ekan. Bu meni quvontirdi. Hali ko'p narsalar sotib olishim kerak. Boysun bozori chiroyli bozor. Bu ish bashar betipul. Boshqa davlatlardan ko'p turistlar tashrif buyuryapti. Baribir kelgan turistlar avvalambor Boysunni bozorini so'raydi. Shular uchun qulaylik yaratish maqsadida kredit oldik xizmatlar sohasi bo'yicha va ushbu savdo majmuasini tashkil qildik. Majmuamizda 242 savdo rastasi bor, 65 ta savdo do'koni bor. Sanitar talablarga javob beradigan hamma sharoitlarni qilganmiz. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022-2023 yillar davomida turizm maqomi berilgan mahallalarda 20 ta oilaviy mehmon uylari, 2 ta hostel, avtomobillarga xizmat ko'rsatish, umumiy ovqatlanish va savdo nuqtalari tashkil etiladi. Ayni paytda qiymati 64 milliard so'm bo'lgan 5 qavatli ko'ngilochar markazning qurish ishlari yakuniga yetkazilmoqda.
savdo kompleksimizni 5-chi etajiga biz asosan birinchi navbatda mana shu bolalarga o'yingohlarda tashkil qilish bo'yicha e'tibor qaratayapmiz. Ishga tushirganlarimizdan keyin kuniga 5000 6000 aholiga xizmat ko'rsatadigan maskanga aylantiramiz. Eskalatorlar qo'yganmiz. Bundan boshqa lift qo'ydik, zamonaviy. Mana shular ham sayyohlarning kelib ketishiga bir xizmat qiladi degan umiddamiz. Boysun hunarmandlarning kashtachilik, gilamchilik, do'ppichilik, to'qimachilik kabi ko'plab hunar namunalari dunyo kesmoqda. Ya'ni Boysunga kelayotgan sayyoh borki, tabiatning, hunarmandning mohir qo'l mehnatidan zavqlangan holda biror buyum olmasdan keta olmaydi. Shu sababli ham Feruza Xoliqova hunar markazi tashkil etdi va 10 nafarga yaqin xotin-qizlarni hunarga o'rgatish barobarida ularni bandligini ham ta'minladi. Ayollar choponi va dardig'azna munchog'i va boshimdagi ajoyib bosh kiyim Boysunlik hunarmand Feruza Xoliqova tomonidan kelgan. Feruza opa bugun Gaza mahallasida hunarmandlik markazi tashkil etgan bo'lib, bu hunarmandlik markazida qizlarimiz bugun hunar o'rganib kelishmoqda. Feruza opa bugunga qadar 200 dan ortiq shogirdlar tayyorlagan. Hozir Feruza opani ish jarayonlarida turibmiz va ularni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum Feruza opa. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ishlar qanaqa ketyapti? Mana bugun hunar markazi tashkil etgansiz va bu hunar markazida qizlarga asosan nimalar o'rgatilyapti? Hozirda har xil hunarmandchilik yo'nalishi bo'yicha o'quvchi o'qityapmiz. Yo'nalishlarimiz juda ko'p. Kashtachilik, biser, to'qimachilik, do'ppichilik, yo'nalishlar bo'yicha ish olib boryapmiz. Kichkina markazchamizda ish jarayoni birinchi navbatda, keyin kichkina muzeyimiz, qadimgi tarix bo'yicha yoki bo'lmasa yo'qolib ketayotgan urf-odatlarni, qadimgi vaqtdagi sharoitini ko'rsatib bermoqchi bo'lib qilganman o'sha muzeychani. Totuv bo'limida o'sha qilgan mahsulotlarimizni chiqarib sotishga harakat qilamiz. Albatta, o'sha nima uchun biz Turkiyani mahsulotini zo'r deymiz-u? O'zimizdagi kelganga eh deymiz. Chet davlatdagilar ham mahsulotlarimizni voy, zo'r ekan deyishni xohlaydi. Har bitta mahsulot sifat darajasini yuqori qilib, o'sha chet davlatdagilar talabiga javob beradigan qilib qilishga harakat qilyapmiz. 25 yil davomida o'sha narsani o'ylab, rejalashtirib, o'sha narsani qilaman, harakat qilaman, shunaqa muzeyim bo'ladi, ish jarayonini ko'rsatib beradigan, o'rgatadigan shogirdlarim bo'ladi, ishchilar bo'ladi deb niyat qilganman. Kelganimda mana shu choponlar, bezaklar e'tiborimni tortib, bunga endi qiziqish qanaqa bo'lyapti? Mollar ham o'sha har bitta libosimiz bo'ladimi, har bitta munchog'imiz bo'ladimi, hayratda qolishadi. Voy, shunaqa narsalar qilasizlarmi deb olib ketishadi, hayratda qolishadi. Voy, mana bu narsani qancha vaqtga tikdingiz? Bizga tikib bera olasizmi, qilib bera olasizmi degan bor-ku gaplar ham bo'ladi. Kezgigan vaqtda sotib ham olib ketishadi. Yaxshi. Chetga o'zingizni narsangiz borib, birovni ko'zini quvnatib, nima deydi, bahri dilini ochib tursa, tasavvur qiling. Voy, men mana shu tomonlarga ham narsa sotganman, yoki bo'lmasa narsalarim o'sha joylarga ham turibdi desangiz, bu menimcha katta baxt bo'lsa kerak. Har bitta narsani olib kelish qanchalik qiyin, murakkab bo'ldi, o'sha jarayonlar qayerlardan oldingiz yoki o'z qo'l mehnatingiz bilan yasadingizmi, tikdingizmi? Yillar davomida yiqqan mahsulotlarim, chunki yo'qolib ketyapti dedim. Tamiz bo'ladimi, har bitta bir oyna xaltami yoki bo'lmasa joynamozmi, har bittasini sotib olib, o'shani saqlab qolishga, ulgilardan nusxa olishga, qayta tiklashga harakat qildim. Feruza opa, endi kelgusi rejalar qanaqa? Kelgusi rejalar, bundan ham kattaroq ishlarni qilmoqchiman. Muzeyimni kengaytirib, o'quvchilar sonini, ishchilar sonini, chetdan kelayotgan mehmonlarni jalb qilish yo'llarini izlab. Boysun hunarmandlar yurti deya ta'rif berishimiz mumkin. Chunki hududda yosh u qari birdek hunar bilan band. Rahmatota Eshonov salkam yuzni qarshilaydigan bo'lsa-da, sevimli hunari temirchilik bilan shug'ullanishni kanda qilmaydi. U asrlar osha bizga qadar yetib kelgan uzoq yillik tarixga ega temirchilikka o'zgacha mehr qo'yib, milliy cholg'u asbobi chanqovuzni yasashni kasb qilgan. Chanqovchi bobo deb tanilgan bu usta hunarmandni rahmat bobo deb so'rashsa hech kim tanimaydi. Shuni aytsa kerak, o'z hunari ortidan hurmat, e'tibor va e'tirof topganlar deya. Thank you.
oilada chanqovuz cholg'u asbobiga o'zgacha mehr qo'yilgan. Ikki barmoq kattaligicha keladigan bu jon va xush ohang sozning ovozi sokin va maxsum. Rahmon bobo xonadonida chalingan chanqovuz kuyini eshitgan inson bir muddat bo'lsa-da kuy ohangiga sehrlanadi. Mana shu chanqovuz yasashda bobomdan o'rganganman. O'shanda 5 yoshda edimda. Hozirda shu kasbni davom ettirmoqdaman. Mana bularga dadil yasama bu. Oldindan shu bobolarimiz shu kasbdan kelishgan. Biz ham nasib bo'lsa yoshlarga o'rgatib, o'zimizdan shogird qoldirish niyatimiz bor. Avobo. Muxtasar qilib aytganda, bugun Surxon vohasiga kelayotgan sayyohlar oqimi tobora ko'paymoqda. Bu esa mamlakatimizda tinchlik, osoyishtalik, barqarorlik, yurtimizning zamon bilan hamqadam rivojlanayotganligining samarasidir.